Salom dostlar, Dito Uz kanalıga xush kelibsizlar. Dostlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda mana shu obunachimiz so'ragan PUBG Lite, ya'ni PUBG Mobile Lite o'yinini o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz dostlar. Har doimgi de videoni boshlashdan oldin like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmanglar dostlar. Biz o'yinni boshladik. Karuchi dostlar, hozir sizlar bilan birgalikda The Ruins deb nomlangan matchini boshladik. Mana hozir o'yinni boshidan juda ham zo'r qotishlar bo'lyapti dostlar. Xo'sh. Hozir 20 sek, obbo, mana pinglaringdan o'rgilay degan joylari bo'lyapti dostlar. Hozir mana 15 sekundli razminka bo'lyapti dostlar. 15 sekunddan keyin o'yinimiz boshlanadi. Hop. Mana u shoptoylar. Yaxshi akalar, o'yinimiz 4 sekunddan keyin boshlanadi. Va ko'ramiz dostlar, qani nima bo'lar ekan. Ketdik dostlar, qani. Ha, onayni. Mana shu M416 ni olmoqchi edim. Chotda chiqmayapti bizga. Mayli, 1-2 raunddan keyin chiqib qoladi do'stlar. Ungacha qochib tursak ham bo'laveradi. Ye, uje birinchi kill bizda. Bu degani bizda oldin nima deydi? Bizda nimadir bor-da, karochi do'stlar. Bizda ustunlik bor, ha, to'g'ri. Ustunlik bor bizda. Mana ular ham bir-bir qildi sirasi. Qani u shoptonlar, men ko'rmayapman chotda. Bular qotib turibdimi deyman-da hali ham o'sha bazasida deyman-da. Diman-diman-da bo'lib ketdi bu yoq. Xo'p, hozir topamiz akalar, bularni 3-1 hisob. 3-2 ga o'zgardi do'stlar. Ana ko'rdim. Bitta tarzanni ko'rdim akalar, sakrab tushayotgandi. Hop, mana u loyla ko'rdim akalar, bo'ldi. Topdim buni, mana karyakni soldi bizni akalar. Vashi gap yo'q bu. Bo'ldi akalar, hozir ko'ramiz, mana 3-4 hisob. Ular oldinga o'tib ketdi, demak, ular o'ynashni boshladi do'stlar. Ketdi bo'lmasam. O'yinimiz boshlandi, mana bu loy. Yordik akala, gap yo. Karyak ko'tarib yurgan loyni yordik. To'ru, ayo, 5-5 bo'ldi do'stlar. Hisob 5-5, demak, hozircha normalni davom etyapti do'stlar. Yana ko'ramiz hozir. Do'stlar, bu PUBG Mobile Lite PUBG Mobile'dan anchagina farq qiladi do'stlar. Mana bitta loy kelyapti. Opa, davay, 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 davay. Yordik akala, gap yo. Bu onayni Krisani ko'ryapsizlar akalar, bazasida o'tiribdi karyakda ushlab olib. Mana 416 ni ham olamiz do'stlar, mana oldik. Ana endi hozir ularni bazasiga borib, o'sha pakkasida poylab o'tirgan Krisalarni yorib kelamiz do'stlar. Ketdik, davay. 7-11 ular oldinda do'stlar. Demak, ularni mana shu yoqqa kelib o'ldirmasak, bular o'tiraveradi mana shu joyda akalar. Qaranglar, uchtasi o'tiribdi. Menimcha uni bittasi tirilib chiqayotgan bo'lsa kerak, mana ular krisa bo'lib poylab o'tiribdi-da. Granat otishdi bizga do'stlar. Yaxshi, ikkitasini o'ldirdik. Davay, tarzan kelyapti akalar, qoch. Qoch, shoptoli bo'ldi, davay, qurolni olamiz, yoramiz buni. Yorib tashlaymiz buni, yaxshi. Orqada keldi. Ot buni. O'q tugadi, o'qla tez-tez, loy. Basharenga. 12-13 akalar, biz yaqinlashdik, demak oramizdagi farq unchalik katta emas. Bularni mana shu yoqqa kelib o'ldirmasa, bular hali beri chiqish niyati yo'q ekan do'stlar. Hozir borib bularni yorib kelamiz do'stlar. 13-15 mana shu joyda yuribdi bular. Mana shoptoli sakrama menga, tarzanga o'xshab. Qurolni olmaysanmi, loyni qaranglar akalar, qurolni olmasdan yuribdi. Talpani ichida qolib ketdik. Davay akalar, boshqatdan. Boshqatdan yuguramiz. 14-18. Normalni hozircha 6 ta kill qilibmiz menimcha. Mana bu loy o'rtada turibdi. Headshot. Yordik akalar, gap yo'q. Bu yoqda ham otishmalar bo'lyapti. Opa. Qani bu loylar? Ha, mana o'sha yerigimiz otyapti ekan bu yoqdan turib. Bo'ldi, bo'lmasam yana o'sha eski joyiga boramiz bularni. O'sha joydan chiqish niyati yo'q shekilli bularni. Davay, yordik bittasini. Ikkinchi qurolni olamiz akalar. Ot buni. Ot, yana bittasi qo'shilib keldi akalar. Bo'l tez-tez. Voy, yordik akalar, mana nihoyat negrni yordik. Ikkitasini yorib tashadik akalar yana. Davay, mana shuni, mana shuni ham yormaramiz. Yor mana ustini ham. Bo'l, pishdi akalar, o'qlarimiz tugabdi, hammamiz tamom bo'libdi uje. 21-23. Ikkita hisob orqada ketyapmiz do'stlar. 10 ta kill qilib oldik uje. Killarimizni 10 taga yetkazib oldik. Mana unda loy ekan bu do'stlar. Mana unaqa siyg'anish degan. Hop, mana keldi.
Keldi. Otamiz vay Torix'ni qara, vay pingingdan o'rgilay. Oqla shoptolini bolasi. Bo'ldi, oldik. Qani Torix'ni yo'qot. Vay loy. Ko'ryapsizlarmi akalar, chekada turibmiz, lekin o'rtaga chiqarib qo'yapti bizni. Bu North America degan serverda turibdi-da bu loy. PUBG Mobile Lite shunaqa serverda turar ekanda o'z avtomatikasiga. O'shaning uchun loy bo'lyapti akalar, pinglar vashi baland. 24-28. Hozircha yomon deyolmayman, lekin eplavorsa, amallasa bo'ladi do'stlar. 26-28, davay. Das kelyapti, sakrab. Yordik buni sizni, qoch endi. Yorib tashladi orqasidagi bizni. Shoptoli tayyoriga keldi-da bu. Xo'p, akalar, ko'ramiz, mana sherigimizni otishyapti. Sherigimiz o'qiyapti bu yerda. Mana u ko'rdim, o'ng tarafda sherigi bor, yaxshi. Otamiz bunisini ham yana bitta loy keldi. Usha u loyni. Vay, o'qimiz tugadi akalar. Bu PUBG Mobile Lite'da kuchi yo'q akalar qurollarni, vashi. Odami ham o'lishi vashi qiyin bunda, mana uni qaranglar. 80 o'q ketadi bittasini o'ldirgani. 30-32, davay akalar biz. Yaqinlashib ketyapmiz, 31-32. Oy, zo'r vaziyatda qaytarib yubordi orqaga. Davay, sherigimizga yozildi shoptoli. Assist qildik. Hop, bitta loy bizni orqamizdan quvlab yugurib yuribdi. Yonida sherigi ham bor. Ye, oxiri bizga tutildi baribir. 35-32, davay akalar, biz oldindamiz. Davay, keldi bitta loy. Qurolni almashtirib yuribdi, granata tushdi, qoch. Yaxshi, vay, granataga. Loymi mana u sherig akalar, granata tashlab o'tiribdi o'zimizga. Hop, 39-37. Ye, 40-37. Davay akalar. 14 ta kill qilibmiz. Vashi gap yo'q. Va Vishnu S deb profil ochgan odam 15 ta kill qilib MVP'ni qo'lga kiritdi do'stlar. Demak do'stlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang va kommentariyada video haqida, o'yin haqida o'z fikringizni albatta yozib qoldiring do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Dito Uz kanali bo'ldi do'stlar, e'tiboringiz uchun katta rahmat. We can open new